Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Video roliklarimiz tezda boshqalarga ham yetib borishligi uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib, ihson qilishni unutmang. Zero yaxshilikni tarqatish uni qilgan bilan barobardir. Abdul Qodir Jiloniy hazratlari bir kun ko'chada muridlaridan kechib tursa, deydi, bir yerda yotgan o'sha aroq ichib, shimlariga hamma yoqqa bavul qilib belanib yotgan odam Abdul Qodir Jiloniyga ko'rsatilgan hurmat e'tiborni ko'rib, "Ey Abdul Qodir, halabbi, shu 3 ta savol beradi." Abdul Qodir Jiloniy 3-chi savoldan qo'rqib ketib, masjidga shukr namozi o'qigani chob yugurib ketishdi. Muridlar borib so'rashadi, "Haligi nima deb savol berdi? Nimaga siz masjidga qarab chob yuguribordingiz?" Abdul Qodir Jiloniy aytadi, "Birinchi savoli shunday bo'ldiki, "Ey Abdul Qodir, seni yaratgan zot har narsaga qodirmi?" dedi. "Albatta," dedim. "Har narsaga qodir," dedim. "O'sha seni yaratgan har narsaga qodir zot meni ham senday aziz mukarram qilib qo'yaladimi?" dedi. "Qilib qo'yaladi, Xudoning qo'lidan keladi, qudrat qo'lidan. Bunga ham qodir," dedi. 3-chi savoli lekin qattiq bo'ldi. "Ha, nima bo'ldi 3-chi savol?" "Ey Abdul Qodir, Alloh seni ham menday xor qilib qo'yaladimi?" dedi. Qo'rqib ketdim. O'shancha masjidga, xonaqohga shukr namozi o'qishga shoshib qoldim degan ekanlarda. Agar biz gunoh ishda bardavom bo'lar ekanmiz, Alloh taolo bizni o'sha ko'chada yotgandan ham xor qilib qo'yishga qudrati yetadi. Buning uchun Alloh taolaga qiyinchiligi o'shancha kun fayakun. Bo'ldi demi bo'ladi deyapti oyatda. Ulamolar o'sha oyat tafsirida aytadi. O'zi aslida bo'l deishga ham Allohning hojati yo'q. Insonlarni aqli ko'tarishlik uchun shu oyat nozil bo'ldi. Bo'l desa bo'ladi, deyapti. O'zi asli bo'lam deish kerak-ku. Alloh ixtiyor qilishi bilan bo'laveradi. Shuncha jonzotlarni yaratishlikka Alloh taoloni bir ali bo'l desin nimasi yo'q uni. Shunda ham bo'laveradi, xohlasa bo'ldi. Shunday zot bizni yaratib qo'ydi va bizni shunday maqomda yaratdiki, Musa alayhissalom aytayaptilar, bu Bani Isroilga payg'ambar bo'lgandan ko'ra Hazrat Muhammad alayhissalomning ummati bo'lsam yaxshi edi deb siz bilan biz o'tirgan o'rnimizga Musa alayhissalom xaridor bo'lib turishibdi. Shunaqangi kunda shunday bir payg'ambarlar havas qilgan maqomda yashayapmizmi? Buni shukrini ado etaylik. O'shancha Alloh taolo Qur'onda astaviz billah la in shakartum la azidannakum dedi. Agar shukr qissalaringizni ziyoda qilib beraveraman, vala in kafartum inna azabi la shadid. Agar kufroni ne'mat qilar ekansizlar, unaqada meni azobim juda qattiq deb ogohlantirib ham qo'ydim.